Mansura şahrida deydi. Payshanba kuni, manaqa kechki payt o'qishini darsi bor ekan. Payshanba kungi darsimizni boshlashlikdan avval, masjidga chiqishligimdan burun, masjidga chiqishimdan avval meni oldimga bir yosh talaba yigit keldi-da, qattiq bir yig'lagan, g'amga botgan holatda kirdi. Kirdi-da ey shayx, ko'pchilikni duosi ijobat. Mana shu majlis muborak majlisda o'tirgan kishilarni duosi sababli Alloh taolo duoimizni ijobat qilsin. Otam haqqiga duo qilib bering dedi. So'raganimda otasi vafot qilganligini aytdi. Alloh rahmat qilsin otangizni dedi. Lekin u bola otam nohaqda bir achinarlik xunuk holatda jon taslim qildi. Jamoatdan duo bering dedi. Otasini tarix hissasini so'raganimda u otam Alloh uchun bir rakat namoz o'qimagan odam edi. Men benamozlikni katta qanaqa katta gunoh ekanligini yaxshi bilaman. Lekin otangiz haqida to'liqroq gapirib bering. Shoyat men odamlarga ibrat uchun gapirib bersam shu qissani. Otam bir rakat ham namoz o'qimagan edi. Jismonan nihoyatda sog'lom, biror marta og'rimagan, biror marta kasaldan shikoyat qilmagan baquvvat odam edi. Ana shu vafot qilgan kuni otam bilan tushlik ovqatni qildik. Biz oshxonada turar ekanmiz, otam qornida qattiq og'rini sezdi-da yeganini qayd qilishlikka majbur bo'ldi. Hojatxonaga kirib ketdi. Hojatxonaga kirib, tizzasini yerga qo'yib, hojat qilinadigan o'ringa tumshug'ini tiqib qayd qilar edi. Har o'kira kelganda, qayd qilishlik kelganda tumshug'ini tutadi, qayd qiladi, turadi. Biz oshxonada turib, hojatxonada bo'layotgan narsani eshitib turdik. To'satdan qattiq bir ovozni baqirdi-da, qattiq bir ovozni eshitdik. Birdaniga jim bo'lib qoldi. Shoshib kirganimizda otam ikkala tizzasi yerda, yuzi esa ana shu hojat qiladigan o'ringa botgan holatda turardi harakatsiz. Otamni ko'tarib olganimizda jon taslim qilib bo'lgan edi. Yuzi hojat qo'lida turardi. Shayx Muhammad Hasan aytadi: "Men bitta narsani so'rayman sizdan. Bitta narsani. Uyingizga boring. Uyingizga borib, onangizdan otangiz nima ish qilganligi, hayotda nima bilan o'tkazganligini so'rab keling." Yigit bordi, onasidan so'radi. "Otam nima ish bilan shug'ullanadi?" Onasi yig'lab javob berdi. "Bolam, otangiz odamlarga riboga, sutxo'rlikka pul beradi. Qarang, og'rimas ekan. Og'rimas ekan. Shunday odamlar bo'ladi. Sutxo'rlik bilan tirishib qiladi, bitta joyi og'rimaydi. Nimaga? O'zi og'rish ham ne'mat. O'tgan darsimizda aytdik, joningizga bir og'riq yetsa, tikan sanchilsa, badaningiz og'risa, gunohlaringiz kafforat bo'ladi. Alloh taolo bemor qilib, bir yil, ikki yil yotib jonni olgan bandalarga rahmi kelibdi. Gunohlarini dunyoda tozalab turib ketibdi. Ha bu og'rimagan." Bu bola kelib shayxga aytib berdi. Shayx: "Ha, ha. Ana shu. Ana shu. Uni mana shunday bir xor, iflos holatda jon taslim qilishligini sababi o'shi. Alloh man qilgan ishni qiluvdi. Haromdan yegan edi. Harom bilan badan o'sgan edi. Harom bilan go'sht semirgan edi. Jon taslim qilgan joyi ham harom joyda bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo mana shunday bir achinarli holatdan hammamiz o'zi bir asragan bo'lsin. Sutxo'rlikdan o'zi bir panoh bersin, aralashib qolishlikdan. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, sutxo'rlikka qo'l urib tiyilmagan kishilarga Alloh taolo ularni xor qilishligini aytgan. Nima sababdan mana shunday holatga tushdi? Sutxo'r bo'lgan kimsalar qiyomat kunida qabrlaridan jin chalgan majnun kabi turadilar. Bunga sabab ularning bay oldi sotdi ham sutxo'rlikning o'ziku deganlaridir. Holbuki Alloh bayni halol, sutxo'rlikni harom qilgan. Bas kimga Parvardigoridan maviza, nasihat yetgach sutxo'rlikdan to'xtasa, u holda avval o'tgani o'ziga va uning ishi Allohga topshiriladi. Va kim sutxo'rlikka qaytsa, o'shalar jahannam egalaridir va unda abadiy qolajaklar. O'sha yozib qo'yilgan narsalarda bir ko'rgan edim, bir shayx minbarda o'tirib o'quvchilarga dars beryapti. Dars beryapti. Shunday shunday gapirib turib, joyiga kelyapti. Ikkinchi marta gapirayotganda shuni yig'ilib tushdi. Odamlar deyishganmiz, sajda qilganda ketganlarda.
Odamlar deyishganmiz, sabah vaqt turib shunday to'xtab qolganligini eshitganmiz. Bu insonning hayotda qilgan e'tiqodi, qilgan amali hamda yegan luqmasiga bog'liq. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.